Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Bugun seriyasimizga tashrif buyurgan OMP2 drelimizni sozlashga harakat qilamiz sizlar bilan. Hozir buni muammosini ko'ramiz. Tushunarli. Demak, knopkaga kelgan kabel simimiz ichidan uzilish bo'lgan. Hozir buni ichidan ochib ko'rib tashxis qo'yamiz va sozlashga harakat qilamiz. Knopkani chiqarib yuboramiz. Birinchi o'chiritda drelni ochishdan oldin tokdan sug'urilganiga ahamiyat berish kerak, tokda qolish kerak emas. Va mana bu yerdagi o'zi shurub yechiladi. Minus ham tushadi, plus ham tushadi. Shuni bo'shatamiz. Mana ikkita kelgan 220 tokimiz. Ushlab turadigan zajimini ham bo'shatamiz va glavniy yordamchi ploskiy ish bitmaydi. Ushlab turib tortib ko'ramiz. Bunisi butun ekan. Oyog'imiz bilan narigi uchini qisib olamiz. Demak, mana 220 mizni bitta simida uzilish bo'lgan. Buni sal tegrog'idan kesamiz. Endi simimizni tekshiramiz. Endi xuddi shu teshikka tiqamiz. Farqi yo'q. Ko'ki bu yoqqa, jigarini bu yoqqa, uni farqi yo'q. Faqat joylashda simlarni akkuratni joylaymiz. Hamma ortiqcha sim yo tegida yo yonida qolib ketishi kerak. Faqat bitta narsaga ahamiyat berish kerak. Mana bu tushadigan joyiga, mana izli joyiga. Mana bu yerdagi reversi palesi tushishi kerak. Sim ushlab turadigan zajimimizni qo'tiramiz. Endi simlarni akkuratni joylaymiz. Agar simlari ko'rib turganingdek mana shurub tushadigan joylarga tushib qoladigan bo'lsa, shurubga qo'limiz tegib ketsa, uji tok urishi mumkin. Tok urgandan keyin voy mana akaxonlarim deyish yo'q. Joyladik. Drelni yopib qo'ygandan keyin qo'limiz bilan bostirib aylantirib ko'ramiz. Yengil aylanyaptimi? Demak, to'g'ri yopilgan bo'ladi. Havo kiradigan yo'llarini tozalab turish kerak. Tokka tiqamiz. Xudo xolasa drelimiz tayyor va bu simni uzilishi qayerdan kelib chiqadi? Bu simni uzilishi misol uchun lesadan, har xil ustalarning lesadan tushirayotganda simidan tortib tushiramiz yoki simidan ko'tarib yurganimizda ichidagi ikkita 220 mayda tolalar uzilib qoladi bittasi. O'shani hisobidan bundoq qimirlasa ishlaydi, bundoq qimirlasa ishlamaydi. Demak, hozirgidagi holat bo'ldimi? Demak, buni simi uzilgan. Boshqa joydan bo'lmaydi. Knopkasi ishlamay qolsa yoki boshqa joyda muammo bo'ladigan bo'lsa, bu apparat umuman ishlamaydi. Bir ishlamayapti, demak simidan bo'ladi. Ochib, xuddi shu holatda o'zingizlar uy sharoitida bemalol to'g'rilab olsanglar bo'ladi. Faqatgina bunda topilishi qiyin bo'lgan asbob uskunalar kerak bo'ladi. Bitta kichkina minus atyorka va kichkina bitta plus atyorka kerak bo'ladi. Bugungi video sharhimiz shulardan iborat edi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.